Dasturimizni reklama huquqi asosida tayyorlangan lavha bilan davom ettiramiz. Xullas, bir oy avval shu o'rtog'im bilan telefon olish maqsadida magazinlar qidirayotganimizda ishonch tavsiya qilishgan. Keyin ishonchga kelib, shu telefon tanlab, telefon xarid qilganmiz. Oradan ma'lum vaqt o'tib, ishonch do'konining xodimi tomonidan Umarbekka qo'ng'iroq bo'lgan. Shunaqa aksiya ketayotgan ekan. Aksiyada g'olib bo'ldingiz, 50 million so'm deb telefon qilishdi. Gap to'ylar muborak aksiyasi haqida ketyapti. Ishonch do'konlar tarmog'ida bo'lib o'tayotgan, har hafta o'ynaladigan, umumiy qiymati 200 million so'mlik to'ylar muborak aksiyasining birinchi turi 30 maydan boshlab 5 iyungacha davom etdi. Unda ishonch do'konlar tarmog'ining istalgan do'kondan 4 million so'mlik va undan baland bo'lgan muddatli to'lov shartnomasi tuzgan mijozlardan birinchi tur yakuni bo'yicha g'oliblar random orqali aniqlandi. Namangan, Jizzax, Farg'ona viloyatlaridan 2 Samarqand, Mingbuloq, Bog'dod hamda Qo'qondan bittadan ishonch do'konlar tarmog'ining aksiya g'oliblari aniq bo'ldi. Shu g'oliblardan biri hisoblangan Umarbekning uyiga 50 million so'mlik o'zi tanlagan jihozlar tantanali ravishda yetkazib berildi. Bu sovg'alarni o'sha oila a'zolarimga birinchi o'rinda onamga sovg'a qilaman. Muzlatgichlarni, o'sha kir mashinalar hammasini ukamga, dadamga, hammalariga mana sovg'alarni ulashaman. Uyda muzlatgich yo'q edi, kattaroq. Men katta muzlatgichga ega bo'ldim. Katta televizor yo'q edi, katta televizor bo'ldi. Telefonlar mana hammaga yetadi, xudo xolasa. Bunga sabab ana shu ishonch magazini e-omad tavsiya etamiz, xudo xolasa. Borib o'sha aksiyada ishtirok etib, nima olishdan qat'iy nazar, uni ahamiyati yo'q. O'sha aksiyaga oid bo'lsa bo'ldi, chiqadi albatta sovg'a. Sizda ham to'ylar muborak aksiyasida qatnashish imkoniyati bor. Buning uchun istalgan ishonch do'konlar tarmog'idan 4 million so'm va undan yuqori bo'lgan muddatli to'lov shartnomasini tuzishingiz kerak. Ajab mas tantanali sovg'alarni yetkazib beriladigan keyingi xonadon sizniki bo'lsa. Asror Ergashev, Bahodir Qurolboyev, Markaziy studiya.